بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسنى تتماقنى بزلرگى فرض قلگن الله تعالى حمد سنالر بولسن. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan sevikli payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga salovat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan Ramazon-i Sharifni avvalidan beri o'tkazib kelayotgan darslarimiz silsilasida ruhiy tarbiya bobida, mo'min musulmon qalbini poklash borasida, axloqini sayqallash borasidagi vositalardan biri bo'lmuş zikr haqida suhbat qilishga Alloh taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda harakatni boshlaymiz. Bizni diyorimizda turli omillarga binoan islomiy tushunchalar, ma'lumotlar o'ziga yarasha bir noto'g'ri holatlarga yo'nalib qolgan paytlari ham bo'lgan. Xuddi shu ma'noda zikr tushunchasi ham ko'pchilikni tasavvurida, ongida noto'g'ri bir shakl bilan shakllanib qolgan. Bizni tengdoshlarimiz bundan bir necha yillar avvalgi holatda zikr tushdi degan istilohni bilishar edi. Zikr tushar ekan palanchilar, palanchilar zikr tushayotgan ekan qo'lga olinibdi yoki shunga o'xshagan so'zlar bo'lar edi. Zikr deganda juda ham bir tartibsiz, yirtiq, yamoq, nopok kiyimlarni kiygan, qo'liga hassa tutib, to'rva ko'tarib olgan darvishni ko'z oldiga keltirilar edi. Ana shular zikr tushar ekan degan kishilarda tasavvur bo'lar edi. Lekin ko'pchilik zikr so'zini lug'aviy ma'nosi nima? Uni ruhiy tarbiya ilmidagi ta'rifi nima? Zikr haqida Qur'oni Karimda oyatlar bormi? Bo'lsa qandoq? Zikr haqida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan biror narsa o'rgansa bo'ladimi? Va bo'lsa qandoq? Va shunga o'xshagan ilmiy asosdagi ma'lumotga ega emas edik. Ana endi asta-sekin dinimizni o'rgana borish jarayonida mana shu bosqichga ham yetib keldik. Zikr nima? Uni ta'rifi qandoq? Bu narsani haqiqati nimadan iborat? Va shunga o'xshagan bir qancha ma'lumotlarni o'zlashtirishga Allohdan yordam so'ragan holimizda harakat qilamiz. Zikr so'zi arabcha so'z bo'lib ikki xil ma'noni anglatadi. Bittasi bir narsani tilga olish. Misol uchun falonchi gapida o'tib ketgan hodisalardan birini zikr qildi desa, demak o'sha odam o'tib ketgan hodisalarni tiliga olib nutq qilgan bo'ladi, gapirgan bo'ladi. Ana shu nutq qilish, gapirishni zikr deyiladi. U o'tib ketgan narsami, bo'lib turgan narsami baribir.
tilga oldimi, demak zikr hisoblanadi. Yana bir holati, unutib qolgan narsasini eslashni ham zikr deydi. Bir narsani bilar edi, esdan chiqib qolibdi. Keyin o'yladi, o'yladi-da topib oldi. Ha dedi, zikrimga keldi mana dedi. Ya'ni yodga oldim, yodimni yangiladim ma'nosini ham zikr deyiladi. Demak, zikr ikki xil bo'lar ekan. Ana shu ikki xil zikr ikki tarafdan sodir bo'ladi. Tildan va dildan. Til bilan nutq qilishni ham zikr deyiladi. Dildan o'sha narsani eslashni ham zikr deyiladi. Unutib qolgan narsasini esga olib til bilan gapirishi ham zikr bo'ladi. Yodida tutishi ham zikr bo'ladi. Ana zikr so'zini lug'atdagi ma'nosi mana shundan iborat. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, mashoyixlarimiz zikrni ta'rifida aytishadiki, zikr bandaning Alloh subhanahu va taoloni tili va dili bilan esga olishidir. Bir banda Alloh taoloni tilida zikr qildi, nutq qildi va dilida zikr qildi, mana shuni zikr deyiladi. Alloh taoloni zikr qilish u zotni jalla jalaluhu go'zal ismlarini zikr qilish bilan, sifatlarini zikr qilish bilan, fe'llarini zikr qilish bilan va Allohga tegishli narsalarni zikr qilish bilan yuzaga chiqadi. Ana zikr mana shu tariqa o'z ta'rifiga ega bo'ladi. Allohni eslash zikr bo'lgandan keyin siz bilan bizga farz bo'lgan ibodatlarning barchasi Allohni zikridan iborat bo'ladi. Zotan Alloh subhanahu va taolo o'zi Qur'oni Karimda aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim va aqimis solata lizikri. Namozni meni zikrim uchun qoyim qil deydi. Demak, namoz o'qimoq Allohni zikr qilmoqdir. Chunki namoz o'qiyotgan inson Allohu akbar deb boshlaydi. Allohni tili bilan zikr qiladi, dili bilan o'sha zikrini tasdiqlaydi. Duolarni hammasi Allohga qaratilgan. Qiroati Qur'on Allohning kalomidan. Ruku qilish Allohning amriga bo'ysunish. Sajda qilish Allohning amriga binoan o'zini xor tutish va hokazo. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilar, albatta Baytullohni tavob qilish, Safo Marvoni orasida sa'y qilish va boshqa harakatlar hajdagi hammasi Allohning zikri uchun deydilar. Ana ibodatlarimizning hammasi Allohni zikri ekan. Endi ana shu Allohni zikri bo'lgan ibodatlardan tashqari banda doim Allohni o'zi tili va dili bilan zikr qilib turishi lozim va lobuddir. Allohning zikri har bir banda uchun buyuk baxt va saodatdir. Chunki inson o'zi yaxshi ko'rgan narsani zikr qiladi, ya'ni eslaydi. Oddiy hayotimizda biz nimani yaxshi ko'rsak, shuni ko'p gapiramiz. Qaysi bir shaxsni, insonni yaxshi ko'rsak, uni ham har gapimizda eslayveramiz. Endi banda, mo'min banda hammadan ko'ra Allohni ko'p yaxshi ko'rish kerak. Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatga qalbida joy qolmasligi kerak. Shuning uchun siz bilan biz ojiz bandalar Alloh subhanahu va taoloni doimiy ravishda zikr qilib turish majburiyatidamiz. Mana bu holatni unutmasligimiz kerak. Bu zikr qilish nima uchun? Allohning hojati bormi? Yo'q. Bizning hojatimiz bor.